Qontalash turli yuzi. Sekin mana. Uxlagan yo'q, gapir. Uxlagan. Musiqchasigachi? San supalarni mana juda katta katta bu Ovqating bilan tanishdingki, Yo'q. Ana bu hozir bu. Lekin turdim o'zim turmoqchi. Uzaymi? Mana o'pkangan bo'lasiz, ovqatsiz bu tartib suyadi. Ha? Piyozcha to'g'rasam umid ustaydi. Taq. Tarvuzdan kesinglar, bacha. E bobojonim, sizni ham uxlatgan qo'ymadikmi tikka betda bizaga ko'p bor edim o'zi. Yaxshi topsang deb nima o'tirib. Dadasidan o'ting, naryoqdan o'ting. Buni Assalomu alaykum bobojon, yaxshimisiz? Mana aloq. Zo'rmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, zo'r. San muzday suv olib kel desam, uni olib kelmading. Mana supa Уже Tur, narigi uyga borib tur. Qiz ustida. Tur, qizlar. Buni yaxshimisiz? Hay. Yaxshi. Yaxshimisiz, yaxshimi, yaxshimi? Rahmat, zo'r bobo, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimi, yaxshimi? Shortiklarni Mayli, shortiklar yurmaydi. Yo'q, orada olib kelganingda. Qaysi kelgan? Yaxshimi? Olib to'xtab kiskaning. Muslima boshqa joyga bor. Muslima, san shpalga Tur. Tur, bu yerga o'tirmaysan. Tur, shpalga bor, tur. Ana. Tur. O'sha osham bor. Oshqozon zo'r. Mana shu osh qilib bering deydi. Menga o'rganchi. Sizlar nima? Bunaqa berib olib ketdi-da. Saburlarga ular jo'roq. Mana okom to'sib tikka jo'rab chiqqan hozir. Bu yerda nima Plastmassa. plastmassa. Mana So'rdosi ko'karachasi. ha, ikki bir-biriga kiygan. Supalaga ular ish qiladi so'rab. Lekin uy jo'roq kerak, nimaga tepalarga? U kichkina anavcha. Assalomu alaykum singlim. Yolg'onchi akam, tegar akam, yolg'onchi akam. Hojim qaytarib beraman, uy jo'roq bo'ldi. 40 000ga olib E, yotibsizlarmi? Bitta rangmi bu? Tur, nariyoqqa suril. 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 Sur, suril. Tur, ko'ch katta familiyangni bilmadimu deydi. A yozdim-ku, Ne'matova, Ne'matova. Ne'matova familiyam. Tegma menga. Musur. Musur, menga tegma. Ay. Eh, ey, odamlar ani kirib chiqishi ham bir shantaj montaj bo'lib yotibdi. Tavba, tavba, tazarruk. Tochka bir odam yuragini yorib kirasiz. Biror joydan keldingmi deyman. Yoki biror joyga keldim, xolamlarnikiga keldim. Voy, nima kulasiz rostdan.